Sotdi. Labbay, oyijon. O'silaringni chaqir, bugun salondan topishgan cho'talligini olib chiqsin. Bo'ladi. O'sinlar! Oyijonim, ismim Umida. Hamma kelinlaringizni qo'liga увлажняющий olib keldim. Yasha. Oyijon, mani ismim Sevara. Hamma o'sinlarimga salfetka olib keldim. Oyijon, mani ismim Nodira, o'sinlarimga nentis olib keldim. Oyijon, mani ismim Asal, A harfidan ободок olib keldim. Yasha. Oyijon, mani ismim E'zoza-ku, ovsinlarimga ermak qurt olib keldim. Oyijon, mani ismim Dildora. Men o'sinlarimga dafson olib keldim. Baraka top. Oyijonim, mani ismim Umida. Hamma o'sinlarimga улитка li maska olib keldim. Baraka top. Oyijon, mani ismim Saule. Ovsinlarim стройный bo'lishi uchun sabzi olib keldim. Oyijon, men Dinaraman. Osh yeb bo'kib qolmasligimiz uchun dirol oldim. Oyijon, mani otim Shahlo, tishlarni oppoqqina yuvib yurish uchun щётка olib keldim. Yasha. Oyijon, mani ismim Fariya, ismi F harfidan flomaster olib keldim. Oyijon, assalomu alaykum. Mani ismim Dilbar. Ovsinjonlarimga planni yozish uchun daftar olib keldim. Oyijon, mani otim Ruxsora, R harfiga pullaringizni yozib yurishingizga ruchka olib keldim. Mani ismim Gulnoza, ovsinlarimga gel olib keldim. Karbonado bor bo'lsin, klientlaringiz ko'p bo'lsin. Shu bilan trend yopildi.